Ha? Topsa, bitta topishmoq aytaman, topsangiz 55 real beraman, 55 real. Topolmasangiz siz 100 real berasiz. 100 real? Ha. Давай, 100 real tashlang. Qanaqa topishmoq? Zo'r topishmoq. Hozir menga emas topib? Ha? 55 realing menga. Yo'q. Avval olib, men aytaman. Bu ko'lda 1000 ta baliq bor edi. O'ta men tushuntirdi. Ha, bu ko'lmi bu? Ha. Ha, 1000 ta baliq bor. Hop. Bu ko'ldan bu yoqqa o'tayotganda 99 tasi cho'kib ketibdi. Hop. Mondan nima bu? Kanalmi bu, nima bu? Daryo. Ha, daryoda. Ha. Undan keyin bu yerdan bu yoqqa qaytayotganda 100 tasi cho'kib ketibdi. Nechta baliq qoladi? Ya, hozir to'xta. Mana bu, bu yerda 1000 ta baliq bor. Bu yoqqa o'tayotgan 99 tasi bu yerda cho'kadi. Ha. Bundan qaytayotgani 100 tasi. Ha. 1000 tadan mana shuni ayirish kerakmi endi hozir? Qara. 1000 dan ayiramiz 99 ni. 99 ni. Endi undan ayiramiz 100 ni. To'g'rimi? Teng bo'ladi 801. Menga? Topolmadingiz. Nimaga topolmayman? Baliq cho'kmaydi-yu. Eh. Beraman.